Those who attack Muslims in this country or elsewhere attack every human being. Angliya cherkovining ruhoniy rahbari Justin Welby musulmonlarga hujumni butun insoniyatga hujum deb atagan. Canterbury arxiyepiskopi bu haqda 18 mart kuni London markaziy masjidida bo'lib o'tgan yig'inda gapirgan. Bu mamlakatda yoki dunyoning boshqa yerida musulmonlarga hujum qilganlar butun insoniyatga hujum qilgan bo'ladi. Siz boshqa odam emassiz. Siz bizsiz deb aytgan Angliya cherkovining bosh ruhoniysi. Justin Welby'ga ko'ra musulmonlarga nafrat Iso Masihga shakkoklik demakdir. Musulmonlarga nafrat Iso Masihni inkor qiladi va unga nisbatan shakkoklikdir deb aytgan Canterbury arxiyepiskopi. Arxiyepiskop Yangi Zelandiyada yuz bergan hujum qarshisidagi birdamlikdan ta'sirlanganini aytgan. Canterbury arxiyepiskopi dunyo anglikanlarining lideri ham hisoblanadi. That is blasphemy.